Assalomu alaykum. Hozirgacha o'tib kelgan darslarimizni, ya'ni biz bozorga chiqib, kartoshka, piyoz, sovzi biron narsalar oldik, ularda otini bilardik, lekin ulardan ovqat tayyorlashni bilmasdik. Ya'ni yaxshiroq tushunishli uchun aytaman. Osh qilishni bilmaysiz, lekin oshga masalliq olishni bilasiz. Oshni masalliqlarini nomini bilasiz. Sovzi, piyoz, go'sht, tuz, yog', shuna narsalar. Qo'y yo, qo'y go'shi. Bilasiz, lekin osh qilishni bilmaysiz, uyga olib kelib berdingiz. Sizning qo'lingizdan kelmaydi. Ko'pincha dasturlash tillarini o'rgatilib turilgan paytda sintaksislarda o'rgatiladi, lekin dastur qilishni pashtda o'rgatilmaydi. Ya'ni to'g'ri ba'zida o'rgatiladi, lekin bugungi darsimiz hozirgacha o'tgan narsalarimizdan programma yasash bo'ladi. Xudo xolasa foydali bo'ladigan umiddaman. Unda boshladik. Xo'p, men o'zimni mikro tekstli redaktorimdan zakot programmasini ochmoqchiman. Zakot nimaligini hozir bilmaydiganlar ham bor ichimizda. Agar kim zakot nimaligini bilmasa, iltimos bu mana shu yerda hozir pauza qilib turib Google'ga kirib turib yozing zakot nima yo zakot haqida. Ozgina qisqa ma'lumot o'qib turib, keyin yana videoga qaytib turib darsni davom ettirishingizni tavsiya qilaman. Chunki biror bir narsani boshlashdan oldin o'sha narsa haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak, shtob sizga qizaroq tuyulishlik uchun. Va bundan keyingi o'tadigan zakotni hozir tugatamiz, juda qisqa programmacha bo'ladi. Va undan keyin sразу kassaviy apparatga o'tamiz. Agar videoga sig'masa, yangi nimadan videodan boshlaymiz. Unda boshladik. Men zakot deb nomlayman programmamni otini. Xo'p, boshladim. Puts. O'ylaymanki, zakot haqida bilasizlar. Agar bilmasalaring, o'sha aytganimdek nima? O'rganinglar, Google'dan zakot nima deb yozsalaring tushuntiriladi. Zakot uchun ajratib qo'ygan pulingizni dollar hisobida raqamda kiriting. Xo'p. Zakot uchun ajratib qo'ygan pulingizni dollar hisobida raqamda kiriting. Pastga tushamiz. Pul deb nomlayapman men o'zgaruvchining otini va gets nima qo'yaman? To I. Tushunarlimi? Shtob yozib turgan odam programmani ishga tushirgan paytda bironta narsani nima qo'yormasin, ya'ni so'z puzlar qo'shvermasin. Biziki, ya'ni pul bo'ldi. Endi zakotga o'taman. Zakot zakotni qisqa qilib z qo'ydim va bitta p harfini qo'yaman. Bitta p qo'yishligimiz sababi hozir zakotni o'zi programma qilishni boshladim, bo'laman 40 ga. Ya'ni monetga nima yozishdan, qancha summa yozishidan qat'iy nazar p ga, p ning ichiga tushadi, p z ga bo'linadi. Z ning ichida 40 ga bo'layapmiz buni. Ya'ni 10 ming dollar kirsa, 10 ming maga tushyapti, z ning ichida bo'linyapti. Z bo'lib beryapti. Nech pul yozishdan qat'iy nazar o'shani 40 ga bo'lib beryapti. Tushamiz va puts deb yozamizda z harfini qoldiramiz. Programmamiz tayyor. Faqat ishga tushursak bo'ldi. Ishga tushiramiz. Ruby zakot RB. Zakot uchun ajratib qo'ygan pulingizni dollar hisobida raqamda kiriting deyapti. Xo'p, kursor mega tiqib turibdi, ko'ryapsizlar. Kiritamiz, ya'ni taxminan bir kishini 10 ming dollar puli bor yoki undan ko'proq puli bor. 10 ming dollar puli bor deylik. Zakot uchun ajratib qo'ygan 10 ming dollar puli. Yani beraman, lekin qancha berishligini bilmaydi. 10 ming dollarni yozdik va enter tugmasini bosyapmiz. Ya'ni zakot uchun bu yil 10 ming dollardan 250 dollari beriladi. Ya'ni 40 dan biri beriladi. Adashmasam shunaqa. Ya'ni agar bu odamni yana boshqatdan ishga tushiramiz. Zakot agarda bu odamni uyda 100 ming dollar puli bo'lganda edi. Enterda bosamiz. 2500 dollar zakot berish kerak edi bu yil. Xo'p, zakot programmamiz shu edi. Kichkina programma. Bularda birortasi ham yangi qo'shilib qolgan emas, hammasi sizlarga tanish. Agar darsimizni boshdan ko'rib kelib turgan bo'lsalaring, birorta ham qo'shimcha yo'q.
Ya'ni biz o'tgan narsalarimizdan programma yasashni o'rgandik hozir. Kim mana uni o'tmagan bo'lsa, o'tsin. Chunki men hisoblash bo'limida Ruby oy darsimda hisoblash bo'limida ko'rsatganman. O'sha yerdan ko'rsalaring bo'laradi. Ya'ni bekka plus qo'yish yoki boshqa narsa qilsang bo'ladi. Shuna qilib, zakotga oid bo'lgan nimamiz tugadi, videomiz tugadi. Endi magazin videosiga o'tsak ham bo'ladi. Programmadan chiqib ketaman. Yangi programma ochaman. Mikro programmamning oti market bo'lsin. Marketda kassa. Xo'p, magazinga kirdik. Kirganimizda nima olamiz? Non oldik deylik. Nonning narxi 2000 so'm. Xo'p, uyda choy yo'q, choy oldik. Choyda narxi 25000 so'm. Ceylon choyini oldik. Men bilmayman hozir 2021-yilda sizlarda qancha. Misol qilib yozyapman xolos, taxmin qilib. Xo'p, yana bizga nima kerak bo'lishligi mumkin? Go'shtga pul yo'q, vabshe qiyinchilikda go'shtga pul. Tovuq go'shtimiz. Xo'p, nima qo'yaylik? Tuxum yozaylik, eng ko'p yeydigan narsa. Tuxumda nech pul qo'ysam bo'ladi? 10000 so'm qo'y. Xo'p, tayyor. Bizda o'zgaruvchilarimiz nonimiz 2000 so'mga teng, choyimiz 25000 so'mga teng. Hindistonda choyi, Ceylonski, tuxum qishloqdan kelgan. Yaxshi tuxumni. Xo'p, yozdik. Endi buni jamlaymiz. Jamda ichiga non deb yozamiz. Qo'shamiz. Choy qo'shamiz, tuxum. Xo'p, qo'shildi. Agar buni hozir puts qilsam, ya'ni chaqirsam jamni bizga ko'rsatib beradi, jamlab shuni hisoblab beradi. Programmamiz oti market. Ya'ni 37000 so'mlik narsa. 37000 so'mlik narsa bu. Bitta hozir magazinda sotuvchi hamma narsasi bilan ichiga qo'yganki, faqat bitta narsasini qo'ymagan. Davlat tomonidan qo'yilgan soliqni qo'ymagan. Buni hozir biz qo'yamiz. Ya'ni bitta tamojni, pamojni yoki shunga o'xshagan hamma to'lov, arenda, parenda ichiga kirib ketadi bu. Nonda ichida 2000 ga ham, choyda ichida 25000, faqat soliq yo'q bitta hozir. O'chiramiz. Soliq yozamiz. S soliqni S qilib qo'ydim. Soliq. Keyin jamni yozaman va ko'paytirish deb bosaman. 0.05. Puts qilib chiqaramiz. Ya'ni o'sha qancha edi? 37000 so'mmidi? Soliqni o'zini qoldiraylik. Bizga natijaga faqat soliqni ko'rsatib bersin. Programmani ishga tushiraman. Ha, 37000 so'mida o'zining narxi. Hali soliq qo'yilmagan edi. Mana soliq qo'yildi. 0.5 mida soliq. Agar noto'g'ri bo'lsa kommentariyada yozinglar. Noto'g'ri aytgan bo'lsam 0.5 dedim. Xo'p, 37000 ning ustiga o'tsa 1850 so'm soliq qo'yilibdi. Ya'ni obshiy olingan narsani ustiga mana unga 0.5 soliq. Enterda bosamiz. Ko'ryapmiz. Ya'ni jamga nima bo'ldi? Bularda o'tgan darsda tushuntirdim. Tushunmagan bo'lsangiz, xuddi shu mavzuda savol berishingiz mumkin kommentariyada. Endi to'lanadigan narsa bizda nima edi? Kassani programmamiz o'xshim oxiriga kelyapmiz. Hop, hisob tenglashtiramiz. Jam qo'shamiz. Soliq tayyor, endi puts. H ni nimaligini bilasizlar, ya'ni hisobni so'rayapti. Programmani ishga tushiramiz. Ya'ni hozir biz magazindan chiqib turganimizda kassirga to'laydigan pulimiz bu. Tushunarlimi? Programmani yanada takomillashtiramiz. Xo'p. Xarid qilingan narsalar ro'yxati. Xo'p. Puts. Non.
Non deylik. Hop. Non. Şunu kopya kılıp tez ara tez ara nasıl işin. Mende iki tek kompüter bu geldik için ben küçükken asıya organik koyacağım. Bunda klavyatörü biraz menge kıyın rock. Çünkü bu katta rock kompüter. Şunge menge biraz kıyın yıkıladı. Çoy. Tez ara programını tüketmesek. YouTube bizge 15 minut vaxt bergen xolos. 15 minut içige sığdırışım gerek videonu. Tuhum. Hop. Tushunarlimi? Ishga tushiramiz. The puts jam puts soliq nima edi? S-da. Yazdırıyorum çünkü yapslamış kalıp. Hop, ana indi programımız başta tayyor bo'ldi, ishga tushiraman. Xarid qilingan narsalar ro'yxati. Non 2000 so'm, choy 25 000, tuxum 10 000 so'm. Общий счёт 37 000 so'm, soliq 1850, to'lanadigan hisob 38850. Ozgina chala joyi bor ekan. Mana buni yozaylik. Jam. Jam bizda nima edi? Jamida. Shuni kopya qilamiz. Qo'mitami ular? Qo'mitasi. Yani endi menimcha to'g'riroq, chiroyliroq bo'ladi. Ishga tushiramiz. Ko'pincha magazinda chek chiqaradi. Men prosta misol qilib ko'rsatdim xolos. Bular hozir hammasi biz o'tgan narsalar. Ya'ni o'tmagan narsalarimizdan hali programma qilganim yo'q menimcha. Hammasi o'tgan narsalarimiz. Xarid qilingan narsalar ro'yxati: non, choy, tuxum. Ya'ni siz shu narsalarni oldingiz, jami 37 ming so'm. Lekin davlatni qo'ygan solig'i bor. O 1850 so'm olgan narsalaringizga nisbatan 37 ming so'mga 0.5 soliq qo'ydi va to'lanadigan hisob obshiy summa 38850 so'm. O'zi aslida men soliqni yoqtirmayman. Ya'ni qo'y soliqni umuman to'g'ri deb hisoblamayman. Lekin neysa, hozir soliqsiz menimcha davlat bo'lmasa kerak. Odamlar aytadi, pensiyani to'lash kerak, boshqa narsa yo'q deydi. Lekin baribir soliqni men qandaydir yoqtirmayman. Lekin dasturchilikka qiziqyapsiz, ertadan keyin sizga baribir zakaz tushishligi mumkin. Shularni ham ko'rsatib o'tib ketyapman. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar dars yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Silkani boshqalarga ham jo'natinglar, chunki Ruby juda oson til, ya'ni o'rganishlik osonroq. Odamlar qiynalib og'ir programmalarni o'rganishligi shart emas, ko'p narsalarda oson mana shunday uslubda ham qilsa bo'ladi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.